siz dunyo tashvishlaridan charchadingizmi? Hayotga bo'lgan qiziqishingiz qolmadimi? Sizni sinovlar o'rab oldimi? Qayg'urmang, chunki qayg'u bog'irog'larni sahroga, dunyoni esa zulmatga aylantiradi. Siz qancha qayg'ursangiz ham, o'kinsangiz ham, bu masalaning yechimini yaqinlashmaydi. Bu ipsiz ko'nglingizni chiroyli sabr ila jilovlang. Sabr qiling. Qiynalgan odamning dardiga malham bo'ladigan shifo bu sabr. Siz sog'indingizmi? Bilingki, Alloh taolo barcha sirlarni bilguvchi zotdir. Siz yaxshi ko'rgan insonning egasi ham Alloh taolodir. Yuraklarga amri o'tadigan yolg'iz buyuk zotdir. Alloh uning yuragini siz so'ragan tarafga burib qo'ya oladi. Siz qarzga botib qiynaldingizmi? Unda o'ylangchi, sizni boy yoki kambag'al qiladigan rizqingizni o'lchovini belgilab qo'ygan kim? Albatta Allohdir. Qiynalgan vaqtida o'ziga yaqinlashgan insonga o'ylamagan joydan rizqini yetkazishlikka Qur'onda va'da bergan. Mening peshonamdagi Alloh bekitgan rizqimni hech kim tortib ola olmasligini bilganimda yuragim taskin topdi degan ekan olimlar. Sizning duoingiz qabul bo'lmayaptimi? Qayg'urmang. Sababi Alloh taolo bu ishning sizga xayrli emasligini bilib turguvchidir. Og'ridingizmi? Oilangizni tinchligi buzildimi? Ishingiz yurishmayaptimi? Yoki yo'lingiz yopildimi? Qanday qiyin vaziyat bo'lsa ham, qiyinchilik ko'rib, qayg'uga uchragan inson bilan yaratuvchining orasida hech qanday to'siq bo'lmaydi. Dardga belangan dindoshim, agar sizning qalbingiz dardlarga o'ralgan bo'lsa ham, sabr va duo ila ularni yechishga intiling. Temirni jilovlash uchun o'tga solgan kabi siz ham qiyinchilikni o'z foydangizga ishlating. Uning yuziga kulib qarang. Mm-hmm.